Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilarimiz, kanalimizga obunachilarimiz. Mana chopper mototsikllarimiz chiqdi, ko'rishlaring mumkin. Benzinlik bemalol nimasini ko'rishlaring mumkin. Narxiga kelsak, hop, 1100 dollar qilib beryapmiz. Yana jicha obunachilarimizdan nima bo'lsa, скидка narxida qilib beramiz. Undan keyin mana yangiliklarimiz juda ham ko'p, ko'rishlaring mumkin. Benzinli mototsikllarimiz, bike deganlar, mana японский nimalar so'ragan, original mototsikl so'raganlarga mana mototsikllarimiz bor, juda ham ko'p, so'rashlari mumkin. Xitoyda mototsikllaridan ham bor, mana bemalol ko'rishlari mumkin. Narxlariga kelsak, juda ham arzon, cho'ntakbop narxlarda qilib beramiz. Объем larimiz juda ham katta, yoshi katta ona otaxonlarga bor, hammaga bor, bemalol ko'rishlari mumkin. Tez kunlarda yangiliklar kutib olinglar. Bizni moshinachalarimiz chiqishni boshlaydi, xudo xohlasa. Sotuvlarga qo'yishni boshlaymiz, xudo xohlasa. Yangiliklarimiz juda ham ko'p, ko'rishlaring mumkin. 1 tonnali, 1,5 tonnali benzinli so'raganlarga ham bor bemalol.